Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, kuningiz xayrli va barakotli o'tsin. GAC Ayon V+ avtomobilimiz keldi. Buni avtomobilimiz biroz probegi bor. 2022-yil ishlab chiqarilgan, probegi 37000. Bitta zaryadda 500 km masofani bosib o'tadi. 37000 probegi bor. Avtomobilimiz toza, polniy panorama to'g'ri. Ichidan ham hozir ko'rsatamiz. Uni panorama tom bilan jihozlangan akamiz juda ham chiroyli haydab o'ziga chiroyli qilib olgan avtomobilimiz mana ko'rib turibsizlar. Napa koja evakuator poliglarni solib qo'ygan, zaryadchiklari ham bor. Ko'rib turganingizdek mana arzon mashina so'raganlarga 453 km 91% ko'rsatyapti. Bu yer tomonlari ham juda ham zo'r shaklda. Tayinrovkalar urdirib olgan akamiz chiroyli qilib, polni oldi orqaga, tepalariga ham tayinrovkalar urdirib olibdi. Narxini kommentariyada yozib qoldiramiz. Kraskasi yo'q ekan. Maxis degan, Maxis degan balonlar taqilgan. Baloni 19 balon. Orqa qismlarini ko'rsatib o'tamiz avtomobilimizni. Orqa qismlari ham mana juda katta. Xo'sh. Evakuator ichlarini juda chiroyli qilib, mo'yka qilib, mana o'zi avaylab asrab haydangan. Nima sababdan sotyapti degan kelanimizga boshqa mashina olmoqchi ekan ekanmiz. Lekin 37000 yurib qo'ygan ekan. Avtomobilimizning yon tomonidan, orqa tomonidan ko'rinishlari hech narsasini alishtirmagan, prosta cho'tki qilib o'ziga moslab olgan. Buni yengilar 33000, 34000 turadi. Akamiz arzonga beraveradi nomerini ham. O'zimiz nomerlarini qo'yamiz. Bemalol orqaga chiqarasizlar. Xo'sh, bu yer ochilmadi. Mana ichlarini, ko'rinishlari. Ichlarini ko'rib turganingizdek, juda ham avaylab asrab haydagan ekan akamiz. Bu yerlar hammani ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli ishlangan. Qizil yo'lakcha. Bu yer tomonni ham ko'ryapsizlar, qizil. Bu yer mana yomon bo'lib ketmasin deb hattoki narsa ham qo'ydirgan ekan. Orqa tomonlarini hozir ko'rsatib o'tamiz. Va atrofini bir sizlarga ko'rsatib beramiz. Mana old tomonidagi ko'rinishlari. Old tomonni ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli. Mana. Savolingiz kimga shu avtomobil kerak bo'lsa, bemalol 90 349 52 67 raqamlariga aloqaga chaqirasizlar. 322-222 ta marta qilib qo'yibdi akamiz. Mana. Bunni ko'rsatib qo'y. Hadi bo'ychasi juda ham joyida. Hamma narsasi joyida turibdi-ku. Bemalol aloqaga chaqirasizlar. Tayyor, nalichida arzon mashina. Jinni pulim yetmayapti yangisi degan akalarimiz. Shunda kelasizlar. Akamiz arzonga beraveradi. Faqat narxga sotar ekan. Shu yog'i bor. Faqat narxga. Men buni yangisini ola olmayman. Avtokredit qilmadan 50% to'layman. Sizlarda mana arzon narxga GAC Ayon V+. Bemalol pastera qilmay aloqaga chiqaringlar. Salomat bo'linglar.